Mana gap so'zilib turibdi ekan bu anda. Mana shu ustanov ishlatib turibdi. Assalomu alaykum. Nima uzatdi ustanov bu mana shu yer? Bu registr bu. Отопление uchun shunday заказ keldi. Xudo xohlasa, yasab berdik, краска lab. Ha, yani cho'yin batareya undan ham bu. Avval cho'yin batareya ko'rdim. Молодец. Bu cho'yin batareyadan arzonroq chiqsa kerakmi, ha? Avval rasmiy arzon tushadi ekan, saqlab natib keldik. Shunda заказ berdilar, qizdirish ham yaxshi. Ha. Cho'yinlar kontrol kerak. Молодец. Assalomu alaykum, yurtdoshlar. Yana mana shu yer ukam shunday batareyalarni yasab o'rnatib berib turibdi. Отопление hamma xizmat ko'rsatib beradi. Отопление, santexnik ishlari hammasini qo'ldan keladi. Xudo xohlasa, aytaverasizlar. Bandagina yasab qo'yganlar va краска tayyor. Hozir ko'rsataman. Ha. Bandagina katyolimiz. Agar kimda kim shunday отопление qildirmoqchi bo'lsa, santexnik ishlar bo'lsa, bemalol aytaverasizlar. Bizning nomerlarimiz, отоплениyachi ustani nomerini ayting birinchidan: 91 426 44 54, G'anisher ustaniki. Котёл kerak bo'lsa, bemalol telefon uraverasizlar. Mening nomerim 91 433 04 98. Отопление, santexnik demirdan nov ish bo'lsa olasiz. Ajoyib etib, ko'ngildagi taxlab, краска larni surib taxlab beramiz.